Dunyo yangi global mojaro yoqasiga yetib keldi. Eron, AQSh va Isroil o'rtasidagi ziddiyat tobora keskinlashmoqda. So'nggi bayonotlar esa bu urushni yanada kengayishi mumkinligini taqozo qilmoqda. Kunning so'nggi yangiliklari bilan Kun Fakt kanalida Donald Trump Eronga keskin ultimatum qo'ydi. Unga ko'ra, Eron Hormuz bo'g'ozini ochish uchun atigi 48 soat vaqtga ega ekanligi va bugunni inobatga olsak 24 soat vaqt qolganligi e'lon qilinmoqda. Aks holda Eronning eng yirik elektr stansiyalaridan boshlab zarbalar berishiga va'da berdi. Eron markaziy qo'mondonligi Trampga javob qaytardi. Agar AQSh Eronning energetika infratuzilmasiga zarba bersa, Eron ham AQSh va uning ittifoqchilariga qarshi energetika, IT tizimlari, suv infratuzilmasiga hujum qilishi haqida ma'lum qildi. Bu esa mintaqada global inqirozni va kerak bo'lsa katta urush boshlanishi demakdir. Nima deb o'ylaysiz? AQSh bazalari mintaqaga joylashtirilgani to'g'ri bo'lganmi? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabarlarga qaramay, o'lgan deb atalgan Netanyahu tirik va Eron zarbalari oqibatida vayron bo'lgan hududlarga shaxsan tashrif buyurdi. Benyamin Netanyahu Donald Trump va Yevropaga murojaat qildi. Biz kecha juda og'ir tunni boshdan kechirdik, dedi u. U Yevropani Eronga qarshi urushga qo'shilishga chaqirdi. Eron allaqachon 4000 kilometr masofaga zarba berish imkoniyatlarini namoyish etdi. Isroil Milliy xavfsizlik vaziri Itamar Ben-Gvir Eronning oxirgi zarbalari insoniyatga qarshi qilingan jinoyat deb atadi. Bir kechadagi zarbalar insoniyatga qarshi qilingan jinoyat bo'lsa, Falastin xalqiga qarshi 3 yillik tinimsiz olib borilayotgan qirg'inbarotni nima deb atasak bo'ladi? Fikrlaringizni albatta izohlarda yozib qoldiring, aziz tomoshabin. Eron xalqiga qarshi olib borilayotgan bu urushda AQShda siyosiy ziddiyatlar kuchaymoqda. Demokratlar yetakchisi Hakim Jeffries AQShda rejimni o'zgartirish kerak degan g'oyani olg'a surmoqda. U Trampni o'ylamasdan urush boshlaganligi haqida ayblamoqda. Tramp va uning ma'muriyati tomonidan o'ylamasdan boshlangan urush asta-sekinlik bilan Trampni muzokara stoliga o'tkazishga majbur qilmoqda. AQSh va Eron o'rtasidagi muzokaralar boshlanishi mumkinligi xabar berilmoqda. Axios. AQShning talablari: yadro dasturini to'xtatish, raketa dasturlarini qisqartirish, qurolli guruhlarni qo'llab-quvvatlamaslik. Bunga javoban Eronning talablari: o't ochishni zudlik bilan to'xtatish, kafolatlar va tovon to'lash. Dunyo iqtisodiyotini inqirozga uchratayotgan ushbu urush NATO ichida ham kelishmovchiliklarni kuchaytirmoqda. Donald Trump va Netanyahu mutaxassislar bu mojaroni NATO uchun inqirozga aylanishi mumkinligi va dunyoni haqiqiy 3-jahon urushi guvohiga aylanadi deb taxmin qilmoqdalar. Jean-Luc Mélenchon Eronni qo'llab-quvvatlaydi. Eron o'z suverenitetini himoya qilish huquqiga ega. Trump jahannamga borsin. Nikola Rishu u o'z oyog'iga o'zi o'q uzdi. Yaqinda u Grenlandiyani Yevropa ittifoqi hududiga bostirib kirishni xohlagan edi. Endi esa u o'zi maslahatlashmagan ittifoqchilaridan yordam so'rayapti. Unda borsin jahannamga, dedi iste'fodagi general Fransiyaning 7-zaxirali brigadasi sobiq qo'mondoni jonli efirda. The Washington Post: Eron katta yo'qotishlarga qaramay Hormuz bo'g'ozi orqali bosimni kuchaytirmoqda. Maqsad urushni AQSh uchun eng qimmatli urushga aylantirish. Dunyo katta mojarolar yoqasida turibdimi yoki bu siyosiy o'yinmi? Sizning fikrlaringiz qanday? Bu urush kengayadimi yoki muzokaralar bilan to'xtaydimi? Fikrlaringizni izohlarda yozing va bu yangilikni
boshqalarga ham ulashing. Mehnatimizni qadrlash maqsadida like bosib, obuna bo'lishni unutmang.